Assalomu alaykum. Chorva mol ishqibozlari, yutuq ishqibozlari. Bugungi syomkamiz mana shu yem do'konidan syomka qilamiz sizlarga. Xudo xolasa. O'zim yem oladigan do'kondan. Rishton tumani Beshkapa mafini Nihol Fayz degan do'konidan. Bu tomonidan qiladigan do'koni. O'ptin bu tomonda yemlar do'koni. Hozirga yemlar narxini chiqarib o'tamiz. Bugungi sanamiz 29-yanvar 2026-yil payshanba xudo xolasa. Bo'pti magaz, men o'zim shu yerdan olaman. Pastga mana 1 yildan beri yem mol boqayotganmiz, faqat chetdan olamiz. Unlar ham yo'q. Yaxshi, boshqa joyga solishtirganda hozir narxlarni aytib o'tamiz, xudo xolasa. Shunga qarab o'zlaring ham yemlarni solishtirib ko'rasizlar. Ko'proq olsa dastlabki xizmatlari ham bor. Endi aka, bu yemlarni nima qilib bering endi aka? Qaysi yem, qayoqda yemi, qanchaligini aytib tursangiz bo'ldi aka. Bo'ldi. Mana shu birinchi yemimiz qayerda yem aka? Qayerda kunjirasiz? Bu kunjiramiz Farg'ona quruq degan kunjiramiz. Qancha bo'lsa? Ozuqaviy miqdori a'lo darajada. 6200 so'mdan. 6200 so'm, ha? Ko'proq olishsa arzonroq qilib beramiz. Dastlabki xizmatlarni ham qilib beramiz. Xo'p. Bu kunjiramiz Toshkent Drabilka kunjiramiz 5000 so'mdan. Ozuqaviy miqdori undan-da a'lo. Bu yutib beradiganimiz Toshkent yog'li kunjiramiz 4900 so'mdan. 4900 so'm, ha? Aha. Bu qozoqniki aka bu? Ha, bunisi qozoqniki. 6200 so'mdan. Xo'p. 5200 so'mdan Farg'ona drabilkalarimiz bor. 4700 so'mdan Buxoro drab yog'limiz bor. 5000 so'mdan Farg'ona yog'limiz bor. Bularimiz ham yutib beriladigani. Ha. Yutganda ham yaxshigina ko'payishi ham zo'r. Yaxshigina ko'payadi. Bu toyloqmi mashinamiz yo'q? Navoiy mayin bu. Navoiy mayinmi? Navoiy mayin degan kunjiramiz. 5800 so'm ekan-a? Aha, 5800 so'm bu. Buni ham ko'proq olsa, ko'proq olsa tushib berasizlar, ha? Ha, yo'lini qilib berishadi, chiroyli qilib Optim beramiz. narxda qilib berasizlar. Aha, optim narxda qilib beramiz. Bu toyloqmiz. Bunisi Samarqand toyloq degan kunjiramiz. Sifati o'ta darajada a'lo. Men o'zim shundan olaman toyloqdan. Bu rapis shiroti. Bu qayerdagi bu? Bu qozoqniki. Qozoqnikimi? Aha. 5,5 ming ekan-a? 5,5 so'm. Hop, bu 4800. Buxoro drabilkamiz. Buni ham ozuqaviy miqdori o'ta darajada a'lo. Hop, bu kunjiramiz Samarqand katta Dovud degan kunjiramiz. Hop, bu 5800 so'mdan. Bunimiz bor Uchqo'rg'on. Uchqo'rg'on 5900 so'm ekan. 5900 so'm. Bu ham danakli. Endi aka, bizga kepaklarni nima qilib bering? Bo'ldi, mana kepaklarimiz ham bor. Mana bu yerda omad kepaklarimiz bor. 84000 so'm. 84000 so'm? Aha, ko'proq olinsa optim narxda qilib beramiz. 5 yulduz kepaklarimiz ham bor. 85. 85000 so'm. Hop. Admiral kepagimiz bor 86000 so'mdan. 86000 so'm, ha? Aha. Hop. Endi bizga nima ko'rsatasiz? Boya ko'rim bor aka, o'sha ko'rimlar. Bo'ldi. O'shalardan bir ma'lumot berib o'tasiz aka. Bu yerda tovuqlarga hamma yo'qda nimalar bor? Bug'doyimiz qancha ekan bug'doylar? Bug'doyimiz 3900 so'mdan. 3900 so'mga bug'doyimiz. Mana bu yerda ideal ko'rimimiz bor. Yutib o'tirmayman, vaqtim yo'q deganlarga. Ideal ko'rim novvoslarniki bu. Qancha bu aka bu? Bu 128000 so'm. Qop, ha? Bu necha chiqadi? 40 kilolik. 40 kilolikmi? Aha. Mana bu qayerdaki aka? Qizilcha ko'rim deganimiz.
Rossiyaniki bu. Rossiyskiy mi? Ha, rossiyskiy bu 215 ming so'mdan. 215 ming. Aha. Buni ham o'sha aytgan ko'proq olishsa yo'lini qilib beramiz. Bo'ldi aka. Hop. Mana bu yerda Rossiya ko'rimlarimiz bor. Mana bunday. Aha. Bu ko'rimlarimizda ham Bular faqat yutib beriladi, ha? aha, uyutib beriladi. Hop. Biz endi mana tuzlarni nima qilib qo'ying. Aka bo'ldi, biz ham qisqa video qilamiz. Mana puxni ayting, mana puxni Bu sho'lxalarimiz Sho'lxalarimiz 200 so'mdan. 4200 so'mdan, ha? Zo'r a'lo. Ha, bo'ldi. O'ta darajada a'lo. Bu tuzlarimiz bor. Dumaloq tuzlarimiz donasi 9,5 ming so'mdan. Vitaminli bo'ladi. Bularimiz vitaminlisi. Ha, Bularimiz bor 1200 so'mdan kilosi kilosi. 4200 so'mdan. Aha. Ha? Dast hozir aka nima qilamiz? Nomerlarni bersangiz aka, kimdir mashinasi yo'q bo'lsa aka, nima qilib qo'yasiz? Nomerlarni aytingki. Dastlabki xizmatlar bor. 90lik 840 30 30. 90lik 840 30 30, ha? Aha. Bo'ldi. Shu nomerga chiqish yo'li bor. Bo'ldi aka. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bu do'konimiz bu yerda kim magazinlarga xarajat qilmoqchi bo'lsa ham o'sha yerdan olib ketadi. Optim do'kon. O'zmak O'zimay hamma yo'g'imiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz.